Bilasizmi, ayol kishi eridan qachon battamom qo'l yuvib, nima deydi, tarvuzi qo'ltig'idan tushib voz kechadi? Xiyonatida ham emas, pulsizligida ham emas, pul bermaganida ham emas. U muammo emas. Ayol erini xiyonatiga, takror takror xiyonatiga ham chidab yashab yuraveradi, lekin ayol erini lafsizligida, yolg'onchiligida chidolmaydi. Ana endi shu joyda ayoli sabri tugaydi, chunki siz har gal yolg'on gapirganingizda u bechora ayol ko'zlarini mo'ltiratib sizdan umid bilan kutadi sizni o'zgarishingizni, bu gal va'dangizda turishingizni. Har gal ayolni umidsizlantirgan paytingizda siz uni majoziy ma'noda qalbini qotili bo'lib o'ldirasiz. Hislari o'lgan ayol jismi bilan yoningizda turishi mumkin, lekin u sizni sevmaydi va ko'ngli borgan sari sovuqlashish boshlaydi. Va eng yomoni, bunday holatda eng katta aziyat chekadigan inson siz bo'lasiz. Voz kecholmaydi deb o'ylamang. Ayol voz kechsa, boshqa ortga qaytmaydi. Sizsiz pul ham topa oladi, sizsiz bolalarini ham boqa oladi. Lekin erkakda, oy go'zallarim, har qanday erkakni o'zgartiradigan sirlari bor. Yo'llarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, hoziroq menga obuna bo'lib, izohlarda 7 raqamini qoldiring. Man sizga bu haqdagi sirli darslarim havolasini yuboraman. Agar obuna bo'lmasangiz, havola bormaydi.